Har bir inson farzandiga yorqin kelajak, to'la to'kis baxt, vafoli, hayoli yor tilaydi. Shunday ekan, kimgadir kuyov, kimgadir kelin bo'lish arafasida turganlar, ularning ota-onalari qo'ymoqchi bo'lgan qadamlari nafaqat o'zlarining, balki kelajak avlodlarining ham taqdirini belgilab berishini unutmasliklari kerak. Oila mustahkam bo'lib, uzoq yillar davomida baxtli turmush kechirishi eng avvalo yoshlarning o'ziga bog'liq. Turmush davomida hayotning past balandlarini munosib yengib o'tish, yuzaga keladigan qiyinchiliklar, muammolar ikki yoshning bir-biriga bo'lgan asl tuyg'ularini sinovdan o'tkazadi. Har bir inson farzandiga yorqin kelajak, to'la to'kis baxt, vafoli, hayoli yor tilaydi. Bolamga juda yomon tuhmat qilishdi. O'yif infeksiyasi shaxs, millat, irq, lavozim tanlamaydi. Gunohsiz bo'yingizga bo'ladi deganlar sababli oxiri majbur bo'ldim, keyin ularni o'qib qo'ydim keyin. Birinchi turmushi bo'lmadi. Kelinim vafot etdilar kasallik sababli. Oilasini rizqidan shu pullarni qiyib, ikki qo'llab shu pullarni notanish bo'lgan masalxonda ishlayotgan qizlarga olib borib berishadi. Qonuniy medko'rovlar o'tganman. Men xohlagan joyimga, o'zimning turmushimga xohlagan joyga bora olmayman. Turmush qurayotgan yigitlarimiz turmushdan oldin qadamini to'g'ri bossin. Farzand tarbiyasida adashmasak, ularni sog'lom turmushga tayyorlasak, jamiyatimiz ham mustahkam bo'ladi. Alloh taolo insonni juft qilib yaratgan. Birini ayol, birini erkak qilib yaratgan. Va ikkalasini oila qilib, turmush qurib, nikohlanib hayot kechirishlikka targ'ib qilgan. Bu Qur'onning joriy qilgan hukmi. Oilada yaxshilik bunyod bo'ladi. Oilada erkak ayol bir-birlari bilan nikohlanib turmush quradi, hayot kechiradi. Ulardan Alloh taolo yanada o'zlariga o'xshagan insonlarga foydasi tegadigan zurriyotlar beradi. O'zbekistonda bir yilda masalan deylik 2020-yil oladigan bo'lsak, yakuni bo'yicha 296 ming atrofida oila qurildi. Shuncha oila, yangi oila tashkil topgan bo'lsa, shulardan ma'lum qismi ajralish hollari ham bor. Bu endi statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, 28 mingdan oshiqroq oila bir yilda ajralishib ketdi. Achchiq bo'lsa-da, haqiqatni tan olishga majburmiz. Barcha ham hayot sinovlaridan munosib o'ta olmaydi. Ayrimlar o'ziga yo'ldosh tanlashda adassalar, yana ba'zilarga yon atrofdagilarning o'rinli o'rinsiz aralashuvlari, maslahatlari xotirjam turmush poydevorini mustahkamlashlariga yo'l bermaydi. Agar 28,5 ming oila ajralishgan bo'lsa, endi bu oila qurganlarning qariyb 10%ga yaqinroq bo'lyapti endi. 10% agar ajrashadigan bo'lsa, agar unda ikkitadan oila a'zosi bo'lsa, qarang qancha bo'ladi? 1 million 600 bo'ladi. Agar 3 ta bo'lsa-chi, u 2 milliondan oshib ketyapti-da. Demak, 2.5 3 million odam oilasi yo'q hisobida endi. Kimidir otasi yo'q, kimidir onasi yo'q. Bu bolalar, yoshlar qanday holatda bo'ladi, qanday tarbiya ko'radi? Bu yerda qandaydir to'liq o'zini baxtli hisoblasha olmaydi. Bu kamchilik. Qonuniy turmush qurib, turli sabablarga ko'ra ajrashganlar o'rta hisobda qurilgan oilalarning 10%ini tashkil etadi. Bu ro'yxatdan o'tgan, sanoqda bor bo'lgan oilalarning hisobi. Lekin bulardan tashqari qonuniy ajralmagan holda bir xonadonda yashayotgan nosog'lom oilalar qanchani tashkil etadi? Bulardan tashqari ikkinchi yoki uchinchi ro'zg'or deya shar'iy nikohdan o'tib yashayotganlar yoki bo'lmasa qonuniy nikohdan o'tmay turib farzandli bo'lgach yolg'iz yashashga mahkumlar qanchani tashkil etarkan? Buni bilmaymiz. Aslida turmush qurishdan maqsad xotirjamlikda sog'liq baxtiyor farzandlarni dunyoga keltirib tarbiyalab voyaga yetkazish emasmi? Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bir muborak hadisda aytdilarki, tazavvaju tavaladu tanasalu
فَاِنِّي مُبَاهِمْ بِكُمُ الْاُمَمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ dediler. Nikahlaninglar, farzandlik bo'lasinglar. Nasıl devam etadi? Tabii savol tug'iladi. Qanday nasıl devam etadi? Pokiza, halol, sog'lom, baquvvat, turmujjasi sog'lom, Allohning buyrug'iga itoat qilib payg'ambarning sunnatiga yuradigan sog'lom nasl davom etadi. Va mana shu nasl bilan qiyomat kunida faxrlanaman dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Endi bugun nikohlanayotgan yoshlar, qizini uylantirib turmushga berayotgan, o'g'lini uylayotgan ota-onalar o'ylaylik bugun. Bizni farzandimizning nikohi yoki bizlarning farzandlarimiz yoki bizlarning oilamiz bilan qiyomat kunida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam faxrlanayaptilarmi yoki bo'lmasa uning aksimi degan savolni oldiga ko'ndalin qo'yishligi kerak. Agar men shu narsani ko'ldanga qo'ysa, shuni javobini topsa, albatta bu jamiyatda yaxshilik bo'ladi. Oilalarda parokandalik bo'lmaydi. Bir-biriga aldov ham bo'lmaydi, xiyonat ham bo'lmaydi, zulm ham. Buyuk mutafakkirlarimiz, ma'rifat parvarlarimizdan Abdurauf Fitrat o'zining oila asarida qanday oila qurish shartlari haqida gapiradi. O'shlardan biri u yerda aytadiki, oilani qurayotganda tomonlar sog' bo'lishi kerak. Ikki tomon ham deydi. Chunki undan keyin paydo bo'ladigan zurriyatlar ham sog'lom bo'lishi. Bu butun jamiyatning, demak, sog'ligiga olib keladi. Yana bir talabi ularning deydiki, nasb-nasabi, nasl-nasabiga ham qarash kerak. Qanchalik darajada mos keladi bir-biriga. Agar deylik, bir tomon boy bo'lib, bir tomon deylik kambag'al bo'lsa, mulkiy tengsizlik bo'lsa, bu yerda keyin oila qurganda bu yerda muammo kelib chiqishi mumkin. Bir-birini o'sha boy deylik kamsitishi mumkin, boshqa deganday holat bo'ladi. Yana bitta talablaridan, demak, iymonli bo'lish albatta. Uni odobli bo'lishini talab qiladi. Chunki odob axloqi bo'lmasa, uni deylik dunyo qarashi, umuman bilimli bo'lmasa, u tarbiya ko'rgan bo'lmasa, o'shani yaxshilash, o'sha yerda deylik bir-birini hurmat qilish, mehr-oqibat masalalari bog'liq ekanligi ta'kidlab o'tiladi. Turmush qurish bu dabdabali to'yu qimmatbaho liboslar, hashamatli uy jihozlarini ko'z-ko'z qilish emas. Bularning birontasi farzandlarimizning baxtli turmushini kafolatlay olmaydi. Yuqorida ta'kidlanganidek, mustahkam oila qurish uchun yigit-qizlar avvalo ruhan va jismonan sog'lom bo'lishlari, haq-huquqlari bilan bir qatorda burch va majburiyatlarini ham to'liq anglashlari lozim. Yoshlarimiz voyaga yetganlardan keyin, demak, ular o'sha fuqdo organlariga, ya'ni fuqdo idoralariga murojaat qilganlarida ularga tushuntiriladi. Ya'ni ular nikohga kirish haqidagi ariza bilan murojaat etganlarida bir oy muddatdan keyin ularning nikohlari qayd etiladi. Demak, bir oy muddat nima uchun belgilanadi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2003-yil 25-avgustda tasdiqlangan nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish to'g'risidagi nizom qabul qilingan. Shu nizomni qabul qilishdan ham maqsad mana shu oilani mustahkam bo'lishi va sog'lom turmush tarzi, ya'ni sog'lom farzandlar dunyoga kelishi. Hamda bu yerda asosiy maqsad tibbiy ko'rikdan o'tkazish, ya'ni irsiy tug'ma kasallikka chalingan farzandlarni dunyoga kelishini oldini olish maqsadida mana shu tibbiy ko'rik joriy etilgan. Davrimiz qonuniy nuqtai nazarimizdan kelin kuyovlar nikohdan oldin tibbiy ko'rikdan o'tishligi kerak. Bu ham oldin bo'lgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida ham shu narsalar bo'lgan. Ulug'larimizning davrlarida ham turmush qurayotgan kelin kuyovlarni onalar tekshirib bergan. Momolar tekshirib bergan. Masala kitoblarimizda keladi shu. Yoshi ulug' onaxonlarimiz tajribaga ega bo'lgan hayotiy maktabni o'tib, bir nechta farzandlarni tarbiyat qilgan onalarimiz yo kelinni, otalarimiz kuyovni sinab ko'rishgan. 5 ta yo'nalish bo'yicha tibbiy ko'rikdan o'tkazish o'sha nizomda belgilab berilgan. Bu ham bo'lsa, birinchisi o'sha nikohlanuvchi shaxslarimiz narkologik hisobda turish turmasligi. Ruhiy kasalliklar hisobida turish turmasligi, teri tanosil kasalliklari dispanserida hisobda turishi, mana shu kasallik ularda mavjud yoki mavjud emasligi, hamda sil kasali, ya'ni sil kasalliklar dispanserida hisobda turish turmasligi aniqlanadi. Va o'sha 5-chi yo'nalishimizda OITS, VIH, SPID kasalligiga o'sha nikohlanuvchilardan biri chalinganmi yoki yo'qmi, mana shularni aniqlash maqsadida ularga tibbiy ko'rikdan o'tish uchun yo'llanmalar beriladi.
aile kurarken de tibbiy ko'riklarga qonun bo'yicha o'tish kerak tibbiy ko'rik. Biroq afsus bizda ba'zan bunga e'tibor berilmaydi. Shunaqa hollar ham bo'lyapti. Kasallarni yashirishadi va natijada keyin muammolar kelib chiqyapti. Bir tomonning bir tomonning kasal bo'lishi bu oilani buzilishiga olib keladi. Sir emaski, barcha oilalarda ham har tomonlama sog'lom, yetuk, barkamol farzandlar unib ulg'aymaydilar. Biz tug'ma, jismoniy kamchilikka ega bo'lganlarni yoki bo'lmasa, ayrim kasalliklar oqibatida nogiron bo'lib qolganlarni emas, balki to'rt muchasi sog' tug'ilib, ota-ona parvarishida kamol topib, o'ziga jabr qilganlarni nazarda tutayotganimizni anglagandirsiz. OIF infeksiyasi, mana xalq tilida aytganda SPID kasalligi deyiladi. OIF infeksiyasi bilan zararlangan inson umrini oxirigacha kasallik manbayi bo'lib xizmat qiladi va bu zararlangan insondan insonga kasallikning yuqish yo'llari Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan yuqish yo'li bu parenteral, jinsiy va vertikal. Toshkent shahrini misolida aytadigan bo'lsak, Toshkent shahri aholisining orasida 73.2% holatlarda kasallik jinsiy yo'l bilan yuqish holatlari qayd etiladi. Demak, bu holatlarga sabab bo'luvchi omillar xulq-atvorga bog'liq kasallik bo'lganligi sababli palapartish, betartib turmush tarzini kechiruvchilar orasida demak, ro'yxatga olinib kelinmoqda. Aynan shunday, betartib, palapartish jinsiy hayot kechiruvchilar g'ururini, iymonini billovchilar bedavo dardga chalingan bo'lsalarda, qilmishlaridan to'xtamaydilar. Poklikni, halollikni qadrini bilmagan, xotirjam turmushni istamagan ayrim insonlar shunday kimsalarning qarmog'iga oson ilinadilar, haromga bulg'anadilar. O'zlari bilmagan, istamagan holda illatni yaqinlariga ham ilinadilar. Xalqimizda bir maqol bor-ku, nikohdan oldin 7ta avlodini surishtirgin deydi. Bu bekorga emas bu, bejizga emas. O'sha kelin bo'lsin, yigit bo'lsin, uni turmujjasi sog'mi, aqli rasomi, mehnati yaxshimi, o'sha xudodan qo'rqadimi, oilasini muqaddasligini saqlaydimi, kelajakda farzandlariga mehribon ota, mehribon ona bo'la oladimi, yoki bo'lmasa oilasini yaxshi tarbiyat qilib himoya qila oladimi? Mana shunga o'xshagan talablar ham ma'naviy ham moddiy jihatdan talablar qo'yiladi. Moddiyatni o'zi oila qurishlikka kifoya qilmaydi. Chunki inson ma'naviy ham boy bo'lishligi kerak. Agar ma'naviyat yuksak bo'lmasa, ma'naviy boy bo'lmasa, bir qizga zulm qilishligi mumkin. Yoki bir yigitga nohaq zulm qilishligi mumkin. Bu dinimiz bundan qaytaradi. Bir muddat avval to'ylari bo'lgan yoshlarning hech qancha vaqt o'tmay turmushi buzilganligi, qizlarning ota uyiga qaytgani, yigitlarning tezda boshqasi bilan turmush qurish harakatida bo'lishiga negadir ortiqcha e'tibor bermay qo'ydik. Kunda kunora kimningdir kelini go'dagini yetaklab ketib qolgani, yana kimningdir kuyovi oiladagi nizolardan charchab boshqa davlatga ishlashga chiqib ketgani, yana ba'zida yosh kelin kuyovlar xiyonatkor chiqqani va boshqa shu kabi quloqqa yoqimsiz, dilni xira qiluvchi xabarlarni eshitaverib, etimiz seskanmay qo'ydi. Didamiz qotdi. Hatto televiziya orqali oilaviy nizolar, xiyonatlar haqidagi seriallarni ko'raverib, bunday holatlarni Bunday xabarlarni oddiygina qabul qila boshladik. Kechagina oldim kuydim deya turmush qurgan, bir-birini yer o'kka ishonmagan yoshlar bir-birlariga tuhmat qilishdan ham toymaydilar. Ularning yoniga otalar, onalar, barcha qarindosh urug'lar qo'shilib, nizo urug'ini sochadilar. Nifoqlarning ildiz ochishiga zamin tayyorlaydilar. Biz aslida shundaymidik? Farzandlarini mana shu holatda ota-onalar o'zidagi ba'zi bir illatlarni berkitib tezroq nikohlanib ketsin, tezroq joy chiqsa berib yuboraylik deb yo yigitda yoki qizdagi kamchiliklarni berkitadigan ota-onalar bor. Yo'q, bu zulm bu. Zulm bu. Ko'rib bilib turib o'zlarini chohga tashlashlik bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo bir oyatda aytadiki, haddan oshguvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi va ularni hidoyatga boshlamaydi. Albatta ular salbiy holatlarga tushadi, Allohning azobiga giriftor bo'ladi deydi. Haddan oshuvchi yolg'onchilar. Ota-ona biladi farzandini holatini. Endi farzandini holatini bilib turib, shariatimiz qaytargan amalni ko'rib bilib turib, davrimiz uni ogohlantirgan holatiga qaramasdan turib,
nikohlantirib yuborayotgan yoki nikohlab berayotgan ota-onalar bor. Buning oqibati voy bo'ladi. 5ta farzandning onasiman. Hozirgi suhbatlashayotgan farzandim 3-chi farzand bo'ladi, qiz farzandim. Bundan 1,5 yil oldin qizimga sovchi keldi. Lekin bu siz necha yoshda edilar? Qizim 21 yoshda edi. O'qishga kiraman deb juda ham harakat qildi, lekin o'qishga kira olmadi. Keyin uni turmushga beradigan bo'ldi-da, o'rtaga odam tushdi. Bizga ular tarafdan maqtay boshladi. Kuyov tomonda. Men shu nimada uchdimmi, xayol faras bo'ldimmi, shu boylikka uchdimmi, bilmadim, nima qildim. O'ziga to'qayla bo'lgan. O'ziga to'qayla, chunki o'rtada turgan odam ham o'ziga to'qayla o'qitadi, ishlatadi, hamma narsasini o'zi qiladi dedi. To'yga ketadigan xarajatda hammasini qilishdi, lekin zakstdan o'tmadi nimagadir. Keyin xursand bo'ldingiz, chunki sarf xarajat kamaydi. Kamaydi, shuning uchun biz to'yni tezlashtirib yubordik. To'y o'tdi. To'y o'tgandan keyin uje men qizimga aytib boshladim. Homilador bo'lib qoldi. Shunda analiz topshirganda qizimdan aniqlanib qoldi. Nima aniqlandi? Ruschasiga spid deyishadi. OIF infeksiyasi, bu immunitet tushib ketadigan kasallik ekan. Keyin bilsam, bu unda ham yaxshi tushunmadim. Lekin spid deyishgandan keyin uje men shokda bo'ldim. Nima uchun siz spid haqida tushunchaga egamisiz? Spid kasalli yomon kasalligini bilaman. Yomon kasalligini bilaman. Yengil-yelpi hayotdan yo'qadigan kasal deb eshitganmiz lekin. Shuning uchun men juda ham shokda edim. Shunaqa aniqlangandan keyin sirozu quda tarafga murojaat qilganimda quda taraf indamay turishdi boshida. Keyin uni turmush o'rtog'ini tekshirganda ham aniqlanib qoldi. Shundan keyin meni qizimni ular qo'ymay qo'yishdi. Lekin bu qarab ko'rsakchi, u oldindan uchta turar ekan u bola. Ha, demak sizlar shariy nikoh bilan to'y bo'lganda, lekin nima deydi, zakstdan o'tishmagan edi bular. Shuning uchun bexabar bo'lgan. Shuning uchun bexabar qoldim men. Keyin biz bolani bilasizlar, bilgan ekanlarmi, yigitning onasi, otasi o'g'illigida shunaqa kasal borligidan xabar. Hozir biz ancha urush talash bo'ldi, o'rtada janjal bo'ldi, u haqida bilmaymiz deyshti. Bola ham men bilmasdim dedi, lekin u uchta turar ekan. Qonun bo'yicha oladigan bo'lsa, u kasal yashirilmasligi kerakdi. Agar o'sha kasalligini bilib turib ham ular oila qurishi mumkin. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala uni yashirish. Bu aldovdan, yolg'ondan qurilgan oila bu hech qachon baxtli bo'lmaydi. Agar imon bo'lmasa, ishonch bo'lmasa oilada, bu yerda baxt to'g'risida gapirish mumkin emas. Bu shariy nikohda bo'lganligi uchun endi meni ayblashyapti hammasi, lekin meni aybim yo'q. Nima men aybizi yo'q deb hisoblaydi. Chunki bola oldindan uchta turgan. Boladan yuqqan bu kasallik, lekin ular tan olishmayapti. Endi o'shanda azgina shubhaga bormadingizmi? Nima uchun bular tezlashtiryapti? Nima uchun zakstdan o'tish xohlamayapti deb o'ylab ko'rmadingizmi? Endi ular to'yxonani gaplashib qo'ydik deyshti. Masalan, endi xarajatni qilayotgan ular, men unga bunaqa qarshilik ko'rsata olmasdim. Xayolimga boshqa narsa kelgan yo'q. Bolamga juda yomon to'qmat qilishdi. Hozir qizingizlar qanaqa holatdalar? Men navarali bo'lgandirsiz. Yo'q, hali farzand tug'ilgan yo'q. Dori ichyapti. Yaxshi ham doktorlarimiz bor ekan, shifokorlar bor ekan. Shu shifokorlar oldini olish choralarini ko'rmoqdalar. Ular aytishdi, shu bu kasal ham sog'lom farzand tug'ishi mumkin ekan, ma'lum bir qoidalarga rioya qilganimizdagina. Tabiiy tug'ilmas ekan, kesir kesish yo'li bilan tug'ish kerak ekan, keyin ona suti bilan oziqlantirilmas ekan. O'shandagina yuqish ehtimoli 99% deyishdi. Lekin endi Xudodan so'rab turibmiz. Ilohim farzandimga yuqmasin degan umiddaman shu nevaramga. Nima qilishga hayronmiz. Kuyov xabar olib turadilarmi?
Hozircha xabar olgan yo'q, chunki o'rtada juda katta tortishuvlar, juda katta janjallar bo'ldi. Bundan keyin bilmadim. Ularda munosabati yaxshi bo'lmasa kerak deb o'yladim. Oilani buzishlikka, parokanda qilishlikka, farzandlarni yetim qilib qoldirishlikka hech kimda haqqi yo'q. Bu dinimiz qaytargan amal. Ota-onasi agar noroza bo'lsa ham, nikohni buzishlikka, oilani buzishlikka kelin-kuyovni haqqi yo'q ekan. Lekin mana shu holat illat nikohdan keyin aniq bo'ldi. Yo kelinda yo kuyovda mana shu kamchilik bor ekan. Farzand berdi Alloh ularga. Farzand shakllanishlik jarayonida. Endi bular Xudodan istig'for qilsin. Xudodan istig'for qilsin va davrimizning eng ko'zga ko'ringan tibbiyot sohasini yetuk mutaxassislar bilan maslahat qilishadi bular. Deyinmi shu narsani tavsiya qilaman. Afsuski bunaqangi holatlar ham hozirgi kunda ham qayd etilib turilmoqda. Bu holat bo'yicha barcha tashkilotlar hamkorlikda hozirgi kunda ish olib borilmoqda. Biz OIF infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashamiz. Biz ishlayotgan shaxslar bu OIF kasalligini tarqatayotgan xavfli guruhga mansub shaxslar bo'ladi. Bu kasallikni tarqalishini oldini olish maqsadida axloq, odob doirasidagi va huquq buzarlik, fohishalikka qarshi kurashib, qator reydlar o'tkazib keldik. Ushbu reydlar sauna, undan keyin turli xil tadbirkorlik niqobini ostida faoliyat yuritayotgan spa salonlar, massaj xonalarida ko'plab reydlar qilganmiz, o'tkazganmiz. Ushbu reydlarda qizlar mijozlarni qiziqtirib, internet tarmog'idan ham keyin foydalanib mijozlarni chaqirishadi. Undan keyin shu yerda asosan fohisha yo'llar bilan pul topishadi. OIF infeksiyasi yuqtirilishi bo'yicha, demak, shaxs, millat, irq, lavozim tanlamaydi. Bu kasallikni yuqtirilishi bo'yicha ogoh bo'lishimiz uchun faqat xabardorligimiz yuqori bo'lishi kerak. Xabardorligimiz yuqori bo'lib, qachonki o'zimiz ogoh bo'lsak, bu bizga tegishli emas. Faqat bu narsani yo televizorda ko'rib, yoki boshqa joylardan eshitib, yoki ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib, bizni atrofimizdan o'tib ketadi degan muammo emas. Qachonki shu narsaga yuz duch kelganimizdan so'ng xulosa qilmasdan avvaldan, demak, atrofdagilar uchun ham, o'zimiz uchun ham ogohlikni oshirish borasida maslahatlar berib borish, to'g'ri, demak, shu tashkiliy ishlarimizni ham olib boradigan jarayonlarda to'g'ri olib borsak, demak, barcha hamkorlikda olib borilgan profilaktik tadbirlarimiz samarasini beradi. Tadbir davomida aniqlangan shaxslar, barcha shaxslar, ya'ni shunday joylarga tashrif buyuruvchilar ham, shu joylarda ishlayotganlar ham, bu joydan manfaat ko'rayotganlar ham hammasi teng olib kelinadi. Ulardan qon tahlillari olinadi. OIFga qarshi kurash markaziga olib kelinadi, chunki betartib jinsiy hayotga intiluvchi shaxslar ham desa bo'ladi. Tadbirlar asosan kechasi o'tkaziladi. Gohda 12 dan so'ng, 1 dan 2 dan so'ng ertalabga yaqin ham tadbirlar ham bo'lgan. Va shunday joylarni tungi faoliyatini o'zi kechasi faoliyat olib borayotgani shubha uyg'otadi bizda. Yo'q, maska. Maska taqmasangiz bo'lmaydi-ku. Taqmayman maska. Nima chaqirdingiz bu otga? Ketishim kerak, mana telefon qilib yozishibdi. Yo'qim topshirib olasiz. Topshirmayman men qon. Men qon topshirish. Men topshirmasangiz bo'lmaydi, yo'qim bo'lmaydi, nima qilaman? Yo'q, o'tiraveraman. O'tiraveraman. Pasportingiz yoningizda? Yo'q, pasport. Pasportsiz bo'lmaydi-ku. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, shuning uchun ketish kerak. Yo'q, o'tiraveraman. Nima bo'ldi o'z bo'xtoz? Nima qolib qoldi? Ya, hozir mana shunaqa topshirish analizlari bor. Usulida tekshirish uchun qilamiz. Ikki tekshirish uchun analiz olishimiz kerak. Nima barimiz tekshirmoqchisiz? Endi ichki ishlar bo'yicha siz tarixni qayd qilib o'shib keldingiz. Qatta o'shib keldim. Men xohlagan joyimga, o'zim turib yo'q, xohlagan joyga bora olmayman. Bo'ldi. O'tiring marhamat. Yo'q, o'tirmayman. Tadbirlarda nima mijoz sifatida aniqlangan, mijoz sifatida kelib shu yerda shu joylarda shu maskanlarda aniqlangan yigitlarimiz, kishilarimiz ko'plab bizga e'tiroz bildirishadi. Oilasini bizga ro'kach qilib, oilam bilmasin, ota-onam bilmasin deb bizga
itiroz bildirishadi. Endi bizlardan ularga savol bo'ladi. Oilasidan, oilasini rizqidan shu pullarni qiyib, ikki qo'llab shu pullarni notanish bo'lgan masjidxonada ishlayotgan qizlarga olib berishadi. Aynan buzuqchilikni rivojlantirishadi. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytgan, to'g'riga to'g'ri keladi. Egriga egri to'g'ri keladi. Xudodan qo'rqadiganga xudo joy to'g'ri keladi. Ko'chada har xil yo'llar bilan yurgan yigitdir, qizdir, unga o'ziga o'xshagan to'g'ri keladi. Qur'onning bu haqiqati bu. Qur'onda keladigan oyat bu. Shuning uchun bugun turmush qurayotgan yigitlarimiz turmushdan oldin qadamini to'g'ri bossin. O'ylab bossin. Yurayotgan yo'lini aniqlab bossin. O'ziga ham, o'zgaga ham zarar bermasin. Bu kechirilmaydigan gunoh. Bu juda ham qoralanadigan narsa. 2020-yilda bizda shunaqa holat bo'lgan. Nikohlanuvchi shaxslar ariza berishgan, o'sha tibbiy ko'rik natijalarini olib kelishganda, o'sha tibbiy ko'rik natijalari bilan tanishtirganmiz. Quyuvda VIH o'sha SPID kasalligi aniqlangan, mavjudni berilgan. Shunda kuyov kirdilar, men aytdimki, "Men sizda shunaqa kasallik aniqlandi. Men ikkinchi tomonni ogohlantirishim kerak. Agar siz rozilik bildirsangiz, ogohlantiramiz. Bo'lmasa, shu nikohdan o'tmaymiz" deb rad xatini yozib ketasizlar. Kuyov aytdilarki, "Marhamat, bildirishingiz mumkin." Keyin men kelinni chaqirdim. Shunaqa shunaqa deb tushuntirish berdim ularga. Albatta, kelin g'alati bo'lib qoldilar. Oqibatlarini ham tushuntirdim. Endi bizaga har xil fuqarolar murojaat qiladi, yoshlar. Kimdir shunga ongli ravishda yondashadi. Kimdir shunchaki bir tushunib yoki tushunmay tushungan bo'lsa ham, bizda shunaqa narsalar bor, fotiha bo'ldi. O'sha keyinchalik fotihasi buzilgan degan gap bo'lmasin. Qanaqa bir ota-onamga etdi degan gaplar ham bo'ladi. Kelinimiz g'alati bo'ldilar. Men o'ylab kelaman deb chiqib ketdilar. Shu bilan keyin ma'lum bir 2-3 kunlardan keyin yo'q opa bu nikoh to'xtatiladi. Biz arizamizni qaytib olamiz yoki rad javobini beraylik. Men qonuniy nikohdan o'tmayman. OIF infeksiyasi mavjud bo'lgan holatlarda o'zida OIF infeksiyasi mavjudligini his qilgan insonlar asosan shar'iy nikoh o'qitgisi keladi. Bu holatni demak diniy tashkilotlar tomonidan va qonunan taqiqlanganligini hammamiz bilamiz. Musulmonga endi bu farz endi-da, masalan musulmon endi shar'iy nikohdan o'tish kerak, chunki halol turmush qurish uchun-da endi. Biroq shu bilan birgalikda bu yerda faqat bir tomondan biz dunyoviy davlatmiz. Biz dunyoviy davlat bo'lgandan keyin bizning qonunlarimiz bor. Bizning hayotimizni, munosabatlarimizni o'sha qonunlar tartibga solib turadi. Bilishimiz bo'yicha sizning farzandlaringiz qonuniy nikohdan o'tmagan holda turmush qurishgan ekan. Sababi nima bo'ldi? Endi mana o'g'lim uylangandilar. Birinchi turmushi bo'lmadi. Kelinim vafot etdilar kasallik sababli. 2 yosh navaram bor, farzandi borligi uchun ham o'ylangan yigit endi nojoy harakat qilmasin deb shunga shu qizni yaxshi ko'rib qolgan ekan o'zi ko'rib, shunga uylanaman dedi. Sovchilikka bordik, mos keladiganga o'xshadik, ular ham rozi bo'lishdi. Qizni ko'rdingizmi? Qizni ko'rdim, yaxshi, chiroylikkina, oydekkina qiz ekanlar. Qiz ham ma'qul keldi bizaga. Keyin shu bilan keyin to'yi uje potaxani tezlashtirib o'tkizdik. To'yi azgina cho'zmoqchi edik. Ma'lum bir sabablarga ko'ra tibbiy ko'rikdan o'tish kerak, boshqa qilish kerak. Lekin qaynatamlar borlar, ular endi ulug'i yoshdalar. Shu dodajoni kelini qo'lidan bir pila choy ichsinlar deb azgina to'yni tezlashtirishga majbur bo'ldik. Tezlashtirgan deganlaridan keyin shuning uchun biz shar'iy nikoh o'qittirib to'y qilgandik. Yoshlar tibbiy ko'rikdan o'tishganmi? Bilasizmi, bular birinchi turmushida tibbiy ko'rikdan o'tgandi o'g'lim. Ikkinchi turmushi bo'layotgan mana bu yerda markaziy poliklinikaga murojaat etishgan, bir qismidan o'tishgandi, keyin nimagadir poliklinikada cho'zilib ketdi. Tibbiy ko'rikni o'tganligi haqidagi xulosani berishi, bu yerda o'sha dodajon mazalari bo'lmay qolgandan keyin biz tezlashtirib vardik to'yga. Demak, tibbiy ko'rik natijalarini kutmadinglar, to'g'rimi? Oxirigacha kutmadik.
tibbiy ko'rikdan o'tish maqsadida mamlakatga kelganman. O'sha yerda qonuniy medko'rovlardan nikohlanuvchi bola medko'rovlardan qonuniy medko'rovlar o'tganman. Tibbiy ko'rikdan natijalar qanaqa chiqdi sizda? Infeksiyaga qon topshirdik, lekin nimagadir aynan sabablarga ko'ra biz shu analizlarimiz javobi ozgina uzaytirildi. Sababni bilmaymiz. Xotin o'lganligi sababli 2 yoshli farzandi borligi uchun tezda to'y qilib, shar'iy nikoh qilib, o'zini tanish domlasi bor ekan, shu shar'iy nikoh o'tkazilgan. Bo'ladiki, biz surishni anaqa nikohni anaqa o'tmasak, o'qib qo'ymasak bo'lmaydi. Ertaga siz zino bo'ladi. So'radim avladan, sizlar zakstan o'tdinglarmi? Sam yo'q, har ulgura olmadik. Surish o'qib qo'yishingiz kerak deb qo'llar qo'ymasdan ana qildi. Oxiri majbur bo'ldim, keyin ularni o'qib qo'ydim keyin. Shu bolajon turmush o'rtog'im domlaga, shu mullaga agar hozir o'qimaydigan bo'lsangiz, sizga gunohsiz bo'yingizga bo'ladi deganlarga sababli shuning uchun domla bizga nikoh o'qitdi. Yo'q qo'ydimdan keyin pul berdi. Shu mana shuna qiyalar. Sizga moddiy manfaatdorlik bo'lgan. Manfaatdorlik bo'ldi. Litsenziyasi bo'lganmi? Nikoh o'qib qo'yish kerak ekan. Yo'q, litsenziyam bo'lmagan. Men ularga tushuntirdim. Diniy idoradan anaqa o'tmaganman, tushuntirsam bir payt o'qish ishlarini qilgansiz. Yo'q, qo'ymasiz bo'lmaydi deb turib oldi. To'ydan keyin 3 kundan keyin meni spit sentriga chaqirishdi. Spit sentriga chaqirgandan keyin ma'lum bo'lishicha, menda spit kasalligi, shu infeksiya borligi, qonimda borligi aniqlandi. Aniqlangandan keyin men nima sababdan, qanaqa bo'lganligi men haligacha hayronman, sababini bilmayman. Oldin ham azgina ko'chaga chiqqan qiz ekan, notartib azgina yurgan qiz ekan. Oldin turmush qurganmisiz? Qurmaganman. Kimdir bilan birga yaqin munosabatlarda bo'lganmisiz? Uylanaman deb bitta bola orqamda yurgan. Yurgandan keyin 2-3 martalab o'sha ko'rishib yurganmiz. Keyin men uylanmasdan tashlab ketgan. Bu haqida siz turmush o'rtog'ingiz xabardormidir? Ha, turmush o'rtog'im aytganman. Men qon tahlillari topshirilgan edi. Keldingizda aniqlandi. O'g'lingizda-chi? O'g'limda qon tahlillarida kasallik chiqmagan. Lekin men xavotirdaman, chunki bu yuqumli kasallik jinsiy yo'l bilan yuqadigan, baribir ma'lum bir muddatda bular birga yashashgan. Endi men hozir xavotirdaman, o'g'limga ham yuqqan bo'lsa kelajagi nima bo'ladi endi uni? O'g'limni shunga xavotir olib turibmiz. Qizim naqaligini bilganimda albatta to'y o'tkazmagan bo'lardik. Ota-onani xayolidan ham o'tmaydi farzandi shu ish bilan shug'ullanishi mumkinligi. Lekin hozirgi kunda aynan respublikamiz boshqa vohalardan tashrif buyurayotgan, o'qish uchun tashrif buyurayotgan qizlar deylik yoki ishlash uchun kelgan qizlar deylik. Ota-onasini ishlayapman biron joyda deb aldab kechalarini tungi klublarda o'tkazmoqda yoki massaj salonlarda, spa salonlarda ishlab kelishyapti. Ota-ona tomonidan nafaqat nazorat uzilgan. Bu yerda qayerdan yeb ichyapsan, qayerdan pul topyapsan degan masalalarda umuman bosh og'rayotgani yo'q ota-onasi. Shundan ham kelib chiqsa bo'ladiki, nazorat uzilgandan keyin shu yo'llarga kirib ketadi. Yolg'on bilan oila qurilmaydi. Yolg'onda ustiga bino qurilgan oilani oxiri yaxshi bo'lmaydi. Voy bilan tugaydi. U tug'ilajak farzandlar kim bo'ladi? Agar o'ylaylik endi aqlan bir tafakkur qilaylik. Agar ota yolg'onchi bo'lsa, ona yolg'onchi bo'lsa, Alloh ularga farzand bersa, ulardan tug'ilajak farzandlar kim bo'ladi? Inson o'ylashligi kerak, tafakkur qilishligi kerak, tadabbur qilishligi kerak. Yolg'onchidan yolg'onchi keladi. Demak, bu narsalarni ham inson tafakkur qilmoqligi kerak. Hozirgi amalda bugunga bo'lgan me'yoriy hujjatlarda nikohlanuvchini birida HIV infeksiyasi aniqlandimi? Ikkinchi sog'lom jinsiy sherigiga bu ma'lumot aytiladi. Va bu sog'lom jinsiy sherigini ota-onasiga ham aytilish vakolati bor. Shu nikohlanuvchini o'zi tomonidan. Shu holatlar yo'lga qo'yilgandan so'ng, bu tartib yo'lga qo'yilgandan so'ng kasallikni nikohlanuvchilarning orasida qayd etilish holatlari kamaygan. Internet tarmog'ida xususan Telegram kanalida sovchilar guruhi tashkil qilinib,
işte kelin ki o tanışırlar alıp varladı. Bize elbette ulanayım kuzat koramız. Kuzatımız aslı da buladı şimdi kanallayan. Çünkü adab, ahlak, kaydaları, normaları buzuluş gerekemez. Ondan ki şunu biz kuzatmaktamız ki kelinle tamamen ham, kiyoğla tamamen ham ikinci rozgar, üçüncü rozgarı ham taklifle kip çöğütken takliflerini hem kuruyamız hem de talepleyem çünkü yarışı bu keledi. Bu haletem ikinci, üçüncü rozgarlık ki turmuşki çıkış ya ki turmuşki alış hem benikah asasen, benikah cinsi alakalı turgi kiredi. Ve bu yukumlik yasalıklarını kupayışı sebep buladı. Hazır ki payette internet demek ki, ijtimoiy tarmoqlarning mavjudligi, hamma ma'lumotlarni oson olish mumkinligi, bolalarimizning tez rivojlanishi, shu jismoniy rivojlanib qolishiga sababchi bo'layotgan holatlar bor. Va bu holatlarda eng achinarlisi farzandlarimiz oilasidan bekitadigan ma'lumotlarni shifokorlar bizga so'rab surishtirish jarayonida ma'lumot olish jarayonida olamiz. Lekin bu narsani oilasi, ota-onasi bilishmaydiki, qachonki shu farzand o'zi haddi sig'ib, masalan, haqiqatda shu masalani otam bilan gaplashib ko'rsamchi yoki onam bilan shu narsani sirlashib ko'rsamchi deydigan darajada holatga yo'l bermayapmiz. Qanaqadir to'siqlar bor. Shuning uchun asosan mana hozir faol yoshdagilar asosan kasallanyapti deymiz. Faol yoshdagilarki jismoniy faolligi mavjud bo'lgan shaxslarda kasallik. Ve o'zini sinab ko'rish holatlari yoshlarimizda mana to'ydan oldin har xil turli xil fikrlarga yoki takliflarga tushib qoladigan joylariki mana o'zingni masalan to'ydan oldin mana shunaqangi holatda sinab ko'rgan haqiqatda jismoniy rivojlanishni sinaladiganini noto'g'ri yo'naltirib xulosa beradigan 3-4 shaxslar tomonidan maslahat olishmoqda. Va bu jarayonlar asoratli bo'lganda qachonki mana nikohlanuvchi bo'lib yoki o'tildi yoki o'qishga kirayotganda sertifikat bo'ldi, kerak bo'ldi. Shunaqangi tekshiruv jarayonlarida aniqlanib qolgandan keyin so'rab surishtiruv davomida bu ma'lumotlarni 3-4 shaxsdan olganligi yoki ijtimoiy tarmoqdan ma'lumotni olaman deb shu tarmoqning o'zidan bularni chorlovchi bir talablar bo'lganligi sababli shu kasallikni demak o'ziga yuqtirib olgan holatlar. Bu juda ham achinarli holat. Shu sababli demak o'quvchilarimizda, yuqori sinf o'quvchilarida, talabalarimizda jismoniy rivojlanganlik jarayoni va bu holatlarda demak organizmda shu organizmda bo'ladigan o'zgarishlar qaysi holatlarda kasallikni yuqtirib olish holatlarini asoratlanishi bilan bog'liq bo'lgan holatlar bo'yicha ko'proq ma'lumot beradigan bo'lsak, agar shu jarayon darslik qilib kirg'iziladigan bo'lsa, bu o'quv jarayonlariga bu juda ham yaxshi natija bergan bo'lardi. Jinsiy tarbiya masalalariga ba'zi bizi fuqarolarimiz, bizi yurtdoshlarimiz qarshi chiqyapti. Ularni ham tushunsa bo'ladi. Biroq masalan boshqa tarafiga e'tibor berish kerakki, bu yoshlarimiz hozirgi kunda internet juda ham rivojlangan paytda, axborot texnologiyalari rivojlangan paytda bu bolalarimizni qanchalik biz ehtiyot qilmaylik, ular baribir internet tarmoqlariga kirib, turli xil axloqsiz tomonlarini ham u yerda ko'rishi mumkin. Shuning uchun maktablarda bu jinsiy tarbiyani alohida darslar o'tilishi buni qo'llab-quvvatlash kerak, chunki ular ilmiy asoslarini bilish kerak. Nima uchun kasallar, turli xil kasallar kelib chiqadi? Uni bilmaydi, shuni bilmasligi natijasida turli kasallar kelib chiqadi. Balog'at yoshiga yetayotgan bolalarimiz har bir shu o'zida tug'layotgan savolini ota-onasini o'zidan javob topish kerak. Ota-onasidan yaqin ularni maslahat go'yi bo'lmasligi kerak. Boshqa insonlardan yoki boshqa ikkinchi, uchinchi shaxslardan bu savolga javob topish uchun murojaat qilishi mumkin emas. Mana shu holatlarni qachonki biz to'xtatadigan bo'lsak, kasallikni jinsiy yo'l bilan yuqishini ham oldini olishga erishgan bo'lamiz. Bugungi kunda shiddat bilan kechayotgan globallashuv jarayonida loqaydlik qobig'iga burkanib, beparvolik bilan bu mening muammoim emas deguvchilar ham bor. Jamiyatni bunday ma'naviy inqirozga boshlovchi shu kabi illatlar bunday kishilarning o'z oilasiga kirib kelganda afsus nadomatda qolmasligiga kim kafolat beradi?
Bunday bo'lmasligi, jamiyatimiz zalolat sari yuz tutmasligi uchun har bir inson imkon qadar bor salohiyatini ishga solib illatni yengishi kerak. Ayniqsa, ijtimoiy tarmoqlarda tashkil etilayotgan yoshlarimizning ruhiyatiga, tarbiyasiga, dunyoqarashiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan turli saytlar, axloqsizlikni targ'ib etuvchi lavhalar, harom yo'l bilan oson daromadga chaqiruvchi ig'volar bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, g'oyaviy tahdidlar eng xatarli xavf bo'lib, unga faqat umuminsoniy, milliy, diniy qadriyatlarimiz, axloqimiz bilan qarshi kurashishimiz lozim bo'ladi. 2018-yildan prezident qarori asosida tartib joriy etilgan. Bu tartibga qadar ham bu insonlar xavfli guruhga mansub migrantlar deb nomlaymiz. 3 oydan ortiq chet davlatlarda bo'lib kelgan fuqarolar o'z oilasiga qaytganligi ro'yxatdan o'tgandan so'ng 5 kun davomida UEFA infeksiyaga tekshiriladi. Bu bo'yicha oilasini xabardor qilinadi. Mahalla faollari va mahalla posbonlari, nozirlari, tibbiyot xodimlari bu fuqaro bilan birgalikda suhbat o'tkazishadi. Suhbat o'tkazib, shu kasallikni natijasi chiqqunga qadar shunaqangi yaqinlik bo'lmasligi bo'yicha ogohlantiriladi va kelgusida natijasi asosida kelgusi xulosa beriladi. Barchasi o'zini samarasini beradiki, qachonki o'zimizda ogohlik oshsa. O'zimizda ogohlik oshib, shu har bir jarayonga bilim bilan, ilm bilan, o'zimizni ustimizda o'zimiz ishlab haqiqatda himoyamizni qilib borishimiz kerak. Mas'uliyatimizni his qilishimiz kerak. Statistik ma'lumotlarga murojaat qiladigan bo'lsak, qarangki, 2020-yilda mana shu Navruz nikohi uyida 1237 ta nikoh qayd etilgan. Mana shu 1237 ta nikoh qayd qilingan bo'lsa, shundan mana shu tibbiy ko'rik natijalarida Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilangan o'sha nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish to'g'risidagi nizomga binoan o'tganlardan, demak 15 tasida mana shu kasalliklar aniqlangan. 15 ta. Demak, bundan 7 tasi ruhiy kasallikka chalingan bo'lgan, narkologik kasallik bittasida, 3 ta holatda zahm kasalligi va 1 ta holatda sil va 3 holatda uitis kasalliklari. Lekin bu o'sha tomonlarning roziligi bilan ularning nikohlari qayd etildi. UEFA infeksiya bilan zararlandi degani bu hukm emas. UEFA infeksiya bilan zararlangan inson sog'lom insonga turmushga chiqishga yoki nikoh qurishga haqqi bor. UEFA infeksiyasi bilan faqatgina ogohlik bo'lish kerak. Bo'lajak o'sha turmush o'rtog'i, sog'lom turmush o'rtog'i, bo'lajak turmush o'rtog'i men roziman, shu infeksiyasi bor insonga roziman deydigan holatlarda va bu bo'yicha demak, qonuniy shunday hujjatlar rasmiylashtiriladi. Rasmiylashtirilgandan so'ng bu mavzu kelajakda turmushida yuzaga chiqmasligi kerak. Oila degan muqaddas maskanda bir sir bo'ladi. Erkak ayolning o'ziga yarasha siri bo'ladi. Buni Alloh biladi, faqat ikkalasi biladi. Bu sirni ham yigitlar, qizlar juda mahkam ehtiyot bo'lishligi kerak. Ko'chaga, o'rtoqlarga, dugonalarga ba'zi bir gapirib yurgan holatlar bo'ladi. Insonni oilaga, nikohga bo'lgan e'tiborsizligi tufayli ham Alloh taol ularni sinab ko'radi. Balkim bu sinov bo'lishligi mumkin, imtihon bo'lishligi mumkin. Agar inson to'g'ri bo'lsa, to'g'ri yursa, har qanaqa insondan Alloh taolani o'zi asrab qo'yadi yomonliklarni. Albatta, barcha o'rnatilgan qonun-qoidalar, amalga oshirilayotgan tadbirlar faqat va faqat yoshlarimizning manfaatlari yo'lida xizmat qilishiga, ularni himoyalashga qaratilgan. Lekin biz ana shu talablarni yoshlarning ongiga to'g'ri singdira olyapmizmi? Oila mustahkamligi, yoshlar bilan bog'liq mavzu juda keng, og'riqli nuqtalari bisyor. Demak, mavzuga shu o'rinda nuqta qo'yishni istamaymiz. Siz hozir yangi turmush qurish yo'lini boshlamoqchisiz. Buning sababi yo'q, qarang, to'xtang. Talabalarimiz talabalik davrida turmushga chiqishadi, uylanishadi. Hamma uyda uydagilar hamma menga ani jinniga qaragandek qarashyapti. Kiyovda yoki kelinda kamchilik bo'lsa, ota-onasi darhol uni oilasini buzib, boshqaga nikohlanish. Ariza bermasdan turib shariy yo'l bilan nikohlar qayd etilgan va o'sha kiyovimizning kasalligi keyin aniqlangan. Asosan ijtimoiy tarmoqlardan noto'g'ri foydalanish. Shunday ekan,
bu yerda alohida o'sha oila ma'naviyati degan kursni kiritishni taklif qilyapmiz. Bu o'ta muhim, chunki ularni oila qurgungacha biz uni tarbiyalasak. Farzand tarbiyasida adashmasak, ularni sog'lom turmushga tayyorlasak, jamiyatimiz ham mustahkam bo'ladi. Kelajagimizga ishonchli poydevor yaratish maqsadida bugungi mavzuyimizni keyingi ko'rsatuvlarimizda davom ettirish niyatidamiz.